iPhone, eng zo'r telefon. Data ham eng zo'r o'quv markazi va sizda ham eng zo'rlar qatorida bo'lish imkoniyati bor. Bor yo'q bitta qadam bitta shart. 10 sentyabrgacha Data o'quv markazini istalgan bir kursida o'qish uchun ro'yxatdan o'ting va aksiyamiz ishtirokchisiga aylaning. 11 sentyabr kuni tasodifiy raqamlar generatori orqali 10 sentyabrgacha ro'yxatda o'tgan ishtirokchilar orasidan g'oliblar aniqlanadi. Birinchi o'ringa iPhone 12, ikkinchi o'ringa kompyuter, uchinchi o'ringa 3 oylik bepul ta'lim olish uchun voucher beriladi. Eng asosiysi konkursda ishtirok etgan hech kim yutqazmaydi. Asosiy sovg'a bu Data o'quv markazida o'qish va zo'rlar ichida bo'lish. Eslab qoling, bu hali boshlanishi.